prezident mirziyoyev belarus prezidenti o'zbek xalqi uchun fatvo berdi va siz bunga hech narsa deb javob bermayapsiz agar siz boshqa bir davlatning prezidentining o'zbek xalqi va davlati uchun qanaqadir bir соyuzlarga qo'shilishi haqida umuman hurmatsizlik qilib bergan fatvosiga javob bera ol, olmaydigan bo'lsangiz keting chunki bizga bizning davlatimiz va xalqimizni himoya qila olmaydigan prezident ham hukumat ham kerak emas barchangiz ketinglar biz o'zimiz kerak bo'lsa xalq bilan birlashib ularning javobini beramiz o'zbekiston mustaqil davlatdir qaysidir o'n millionga ham yetmaydigan davlatni prezidenti bu o'zbekiston uchun fatvo berishga haqqi yo'qdir chunki bu o'zbekiston salkam qirq millionga ega mustaqil davlatdir ya'ni va biza hal qilamiz bu yerda qaysi soyuzga qo'shilish va qo'shilish kerak emasligini agar sizlar bunga javob bera olmaydigan bo'lsanglar ketinglar prezident ham hukumat ham bizlaga agar bu xalqni va davlatni himoya qilolmas ekan ketsin men o'zim himoya qilaman kerak bo'lsa xalq bilan birlashib